Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, sizlar bilan Sheroz Official kanalimiz. Bundan bir necha kun oldin TV katalog ochishni o'rgatgandim. Men buni Rossiya nomeriga ochib o'rgatgandim va o'sha videoning kommentariyalariga o'zbek nomeriga ochib bo'lmayapti, o'zbek nomeriga ochishni ham o'rgating va identifikatsiya qilishni o'rgating deyilgan kommentariyalarga asoslanib video chiqarishga qaror qildim. Bizda hozir ikkita TV katalog mavjud. Kiwi'nin özü, yani yana bitta kashalogimiz Kiwi Uzbekistan. Biz sizlarga Kiwi kashalogni ochishni o'rgatgandik. Faqatgina Rossiya nomeriga. Hozir bu yerda Rossiya nomeriga ochganligim sababli, lekin o'zim Uzbekistan fuqarosiman, shu sababli bu Kiwi kashalogda identifikatsiya qilib bo'lmaydi. Hozir men bu yerga Rossiya nomeriga ochganman, Kiwi kashalog va identifikatsiya qilishim kerak, lekin bu yerdan o'zim Rossiya nomeriga ochganman, lekin O'zbekiston fuqarosiman, shu sababli identifikatsiya qilib bo'lmaydi va mana shu programmadan o'zbek nomeriga ochib bo'lmayapti. Hozir o'zbek nomeriga Kiwi kashalog ochishni va o'sha o'zbek nomerda ochilgan Kiwi kashalogni identifikatsiya qilishni o'rgatamiz. Mana bu yerda ikkinchi kashalogimizga kirib olamiz. Albatta sezgan bo'lsangiz, O'zbekiston uchun Kiwi kashalog, Kiwi O'zbekiston programmasi. Bu programmaga kirib olishimiz kerak bo'ladi birinchi navbatda. Xo'sh, bu yerga oldingi videoda o'rgatganimdek Kiwi kashalog ochasiz yoki Kiwi kashalogingiz bo'lsa, bu yerda login parolini terib kirib olishingiz mumkin. Albatta 100% bo'ladi o'zbek nomer yozib, yangi Kiwi kashalog ochasiz yoki mavjud bo'lgan Kiwi kashalogingizni bu yerga kirgizib olasiz va bu yerdan mana bu yerga hozir menda ko'rib turganlaringizdek identifikatsiyadan o'tgan deb yozib qo'ygan. Bu yerga sizlar kiradigan bo'lsalaringiz, sizlarda identifikatsiyadan o'tish turgan bo'ladi mana shuning o'rniga va bu yerga bosasiz. Bu yerga bosganingizda sizlarda eng kam, ya'ni buning ichiga tushiriladigan pullar va bundan boshqa kartalarga yuboradigan pullar miqdori juda kam bo'ladi. Mana bu ko'rib turganlaringizdek 1 650 000 so'm kartaga solish mumkin va boshqa birovlarga to'lov qilish mumkin yoki chiqarish mumkin, perevod qilish mumkin. Buni identifikatsiyadan o'tgandan so'ng mana bu summalarga o'zgaradi, professional rejimga o'tadi. Bu yerda ko'rib turganlaringizdek boyagidan 2 barobar, dajundan ham ko'p miqdorda pul tashlashingiz va boshqa bir to'lovlarga, kartalarga perevod qilishingiz mumkin. Bu yerga mana bu yerda sizlarda identifikatsiyadan o'tib turgan bo'ladi, boya aytganimdek va bu yerga shunday kirganlaringizda sizlarda bunday narsa emas. Shu yerda identifikatsiya ma'lumotlarini to'ldirish turgan bo'ladi. Mana bu yerda mening ma'lumotlarim bor, shuni ko'rsatadigan bo'lsam, mana bu yerda tug'ilgan sanasi. Siz u yerga hozir men o'zim identifikatsiyadan o'tib qo'yganman, shu sababli sizlarga yana bir bor identifikatsiyadan o'tishni ko'rsata olmayman. Shunchaki tushuntirib o'taman, albatta tushunasiz degan umiddaman. Bu yerda tug'ilgan sanasi, ya'ni tug'ilgan sanangizni yozishingiz kerak. Tug'ilgan sana, pasport raqamini yozganingizdan so'ng davlat tugmasini bosasiz va u yerda keyingi bosqich siz o'zingizni suratga olib tashlashingiz kerak bo'ladi. U shunchaki tekshirish uchun, mana shu pasport egasi haqiqatan ham siz ekanligingizni tekshirish uchun va yana davlat tugmasini bosasiz. Undan so'ng arizangiz qabul qilinadi va sizga o'zlari xabar yuboradi identifikatsiyadan o'tganligingiz haqida. Uzog'i 5 minutga boradi yoki undan ham kam vaqt ichida siz identifikatsiyadan o'tasiz va bemalol bu yerda o'zbek so'mida karta raqamlar ko'rsatib qo'yilgan, ya'ni tashlagan pullaringiz o'zbek so'mida tushadi. Bu yerda mana balans to'ldirish, ya'ni o'rgatib o'tganimdek Humo kartadan kashalogga pul tashlasa bo'ladi, Uzcard'dan, Mastercard, Visa va Rossiyani Mir kartasidan pul tashlasa bo'ladi. Bu Kiwi O'zbekiston programmasi undan oldingi ko'rsatib o'tgan Kiwi programmasidan umuman farq qilmaydi. Faqatgina bu o'zbek nomerlar uchun chiqarilgan programma. Xo'sh, sizlarga hamma narsa tushunarli bo'lgan bo'lsa, videomizni yakunlaymiz. Har doimgidek kommentariyaga keyingi videolarimiz nima haqida bo'lishini yozib qoldiring. Sizlarning talablaringizga binoan keyingi videolarimizni chiqarishni davom ettiramiz. Sizlar bilan Sheroz Official kanali bo'ldi.